YouTube kanal kuzatuvchilari, mana Nexia 2 avtomashinasi. Metallica Sweet Taxi'dan. Aka, buni yili necha? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Buni yili necha buni? 2009. 2009 yil, probeg qancha aka buni? 240 ming. 240 ming halol yurgan, ha, qaytarilgan, unaqa narsa yo'q, ha. Nechta pul beryapsiz? 42 ming. Bozor qancha qildi? 38. Oxir qanchaga berasiz aka? 39. Undan kamiga 38, undan kamiga 39, undan kamiga bermaysiz, ha. Buni variantlar qanaqa aka? Variant yo'q. Moshin barter pul tashlab berish. Moshin barter bor, ha? Pulni qancha muddat tashlab beramiz? Qancha vaqtga pulni tashlab beramiz? Mana bu so'rasang 20 ming pul, 20 million pul, 15 million, 18 million qoldirishimiz mumkin. Qancha muddatga? Biroq 2, 3 oy. Olikdan kelsa, o'sha yerda gaplashamiz. Kelishamiz, ha? Telefon raqamimizni ham bering. 93 950 0899. Ismingizni ham aytavering. Ilyo. Ellarga telefon qilib, shu Nexia 2 haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Vikip ham qilamizmi aka buni? Vikip. Faqat naqd pulga. Avtomashina mana diskada, kalpak to'qilgan, 4 ta bo'lan, yangi emas, yursa bo'ladi, lekin dons motor. Propan deyman aka. Kraskasi qayerlarda bo'ldingiz? 2 teshik. Qaysi 2 teshikda o'sha? Ustidan olib kelyapsizmi bemalol? Bahshoda sizga pulni qaytaramiz, aytgan pulingiz 39 mingdan qaytaramiz, ha? Mana bu narsalarimiz Nexia 2 avtomashinasi 2009 yildagisi, Antivirus avtomashina, ustidan olib kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Nexia 2 Metallica Sweet Taxi'dan. Kim shunday avtomashinaga qiziqsa, sotib ketmasdan xarid qiling, bir bagaj qismini ham, salon qismini ham ko'rsatib o'tamiz bu narsalarimiz. Agar bagaj qismini ham o'chirasizmi? Metallica Sweet Taxi'da mana bu narsalarimiz. Faqat mana 2 teshikda kraska bo'lyapti, shu eshik va bu eshikda. Mana avtomashina salon qismiga kelsak, pozitsiyasi bir avtomashinani. Tarbiyada chiroyli qismda turibdi. Mana avtomobilning o'ziniki chexol polilar qilingan avtomobil, chexol qilingan, poli qilinmagan. Bunaqa rezinka polilar tashlangan avtomashinaga o'zlaringiz guvoh bo'lasizlar. Faqat shu ikkala eshikdan bosh joyda kraska chiqsa, bemalol ana pulni aytgan pulimni qaytaramiz deb turdi aka. Kim shuning Nexia 2 avtomashinasi qiziqsa 39 million avtomashina propanda. Bagajni ham mana sizlarga ko'rsatib o'tamiz obnaslarni. Sotib ketmasdi, shuning Nexia 2 avtomashinasi xarid qilishingiz mumkin. Zapaskalar bor avtomashinada. Mana bunaqa gayra so'raydiganlar ham bor. Mana avtomashinani bagaj qismini o'zlari guvoh qilib avtomashinaga. 39 mingdan so'raymiz aka. Oxiri shu 2009 yil aka. Ikkita eshikda kraskasi bor faqat. Mana sotib ketmasiz, shu Nexia 2 xarid qilishingiz mumkin. Mana telefon raqamim yana bir kez aytib guvoh bo'ling. 93lik 950 08 99 telefon raqamiga telefon qilib, shu avtomashinani xarid qilishingiz mumkin. YouTube kanaliga kuzatuvchilar, mana sizlarga bir Nexia 2 avtomashinasi. Mana bu narsalar, mana Nexia 2 avtomashinasidan biri yana Metallica Sweet Taxi 2010 yili bunisi, 10 yili 2009 edi. Aka, bu avtomashina kraskasi qayerda bu? Kraskasi. Kapotda bor, ha? 4 ta bo'lon yangi deb bo'lmaydi, lekin yursa bo'ladi. Kapotda to'qilgan avtomashinaga diskada 2010 yilidagisi, mana unisi 2009 edi, mana 2010 yilidagisi mana avtomashinani. Sons gibrid avtomashina. Pozitsiya 1. Audio sistemi o'ziniki. Chexol, polilar hammasi o'ziniki, o'zlaringiz guvoh bo'lasizlar. Yurgan probega mana sizlarga ko'rsatib o'tamiz bu narsalarimiz bir. 203 ming yurgan avtomashina. O'zlaringiz mana guvoh bo'lasizlar. Bagaj qismini ham, kapot qismini ham bir ko'rsatib o'tamiz. Aka, nechta pul so'rayapsiz buni? 50 deyapsiz. 50 so'rayapsiz, ha? Bozor qancha qildi? 40 43. 40 ga telefon qilsa berasizmi avtomashinani? 40 ga mana shu xolis kelib qoldi mana o'zlari. 40 million beraman debdi. 40 million beraman deb. Naqd pul. Dangal nima qotdi? Sonis keldi. Assalomu alaykum. 2010 yili. 40 millionga berilmadi avtomashina, uni o'zlaringiz guvoh bo'lasizlar, guvohni ham ko'rsatdik. Mana Sons gibrid avtomashinasi, mana avtomashinani ko'rinish, motor qismini ko'rinishini ko'ryapsiz o'zlaringiz. Biz sotdim. Lyuks kanselyer. Aka, kanselyerlar ishladimi? Hamma ishlaydi. Motor qadoylar qanday? Javob hammasi, moy yemaydi. Korobkalar hammasi zakon, tavush yo'q. Ochilmagan.
Buna obunacılarımız. Yüzleriz yok. Burası baktı masinanın. 50 milyon söylüyor musun Zaka? Zaka bunu var ya etlaka ne? Zaka su patlılıp bile bilemeyeceğiz bunu. Oz variantlar bormuyoruz, yürüp böyle bulamız olanı obunacılarımız. Neyse iki hafta masinası fakat oldun. Kapot kısmında kraske bordu yaptılar. Udar strasyonu olarak neyseler yok. Ha, hamaca işledi yaptılar. Lüks kanser hamaz. Matar kadar böyle cevap. Gürtte bulan ne yaşlı bir mühendik. İşçili bir şey böyle araştırış kirek bana yüzler. Gok bir lafçıla. Aga bunu variantla bor mu? Boşun partiyer, kultuşa veririz. Bilim rakamız veriyorum. Bize maşın soç, maşın sotu leken, maşın mazda, uygen o. Dekkonu da anı maşını, uygen maşını yakın, telefon rakamı veriyor ki? Bana telefon. Şu telefon rakamı sizden ha? Arkadayım telefon numar bu, arkada. 100 TL'm bu, arkadakini mi şunu? Kaçı da bir gelin? 50 milyon söylüyor musun? Kereçleri bir aramız. Stone oldu gelip, benim onu harcamışsınız mümkün. Bagaj sınıfı ozgina ahvol o'shanday. Uydan dehqonodan ishdan chiqib kelamandilar. Sotib ketmas tarixlashingiz mumkin. 2010 yili. Mana YouTube kanaliga kuzatuvchilar Spark avtomashinasi oq svetdagisidan. 2015 yil o'n to'rt yurgan oq Spark tozdasidan mana ko'rgan obunachilarimiz mana kapot qismi. Antir tozda. Mana o'shanday chiroyli. Aka kraskasi qayerda bu? Ustidan olib kelaveramiz. Nechta pul bilan olib kelay? 58 50 milyon bilan pul olsam, ustun bilsa nima deysiz? Ha? Ha? Yo'qmi? 50 oxir necha? 58 ga kelmasin, ha? 4 ta bo'lam mana yangi o'zlarga guvoh bo'lasiz. Bunasi diska avtomashina 2015 14 ming yurgan Spark avtomashinasi oq svetdagisi. Ustun olib kelib, bu avtomashina xarid qilishingiz mumkin deyapti aka. 58 million so'mlik avtomashina. Bir tomchi kraska chiqsa, pulni aytib beraman deydilar aka. Olinglar mana. Avtomashinani chiroyli. Holatda turibdi mana. Salafalar kiydirilgan, internetning haqiqat internetga yurgan avtomashina o'xshaydi. Mana yuzlasi guvoh bo'lasiz avtomashina. To'liq audiosi mana o'ziniki. Yurgan pravim ko'rsatmoqchi edim, kalit yo'q ekan, lekin. Mana yerkasi ham qarab o'tamiz. 2015 mana yuzlasi guvoh bo'lasizlar. Aka, bu variantlar qanday? Faqat naqd pulga. Fakat naqd pulga moshin barterga ham yo'q. Moshin barterga ham yo'q. Buyuradan barterga. Telefon raqamingizni bering. 98 lik. 778 8204. 8204 ha, ismingizni aytib bering. Sohiba. Sohibaga telefon qilib, shu sparaqda to'liq ma'lumot olishingiz mumkin va xarid qilishingiz mumkin. Uning dokumentlar qanday bo'ladi aka? Hamma joyiga. Xohlaganini qilib berasiz, ha? Xohlaganini. Naqd pul uchun sanadi, notariusni xohlasin ijro, xohlasin gerani farqi yo'q, ha? Xohlaganingizga mashinani dokument bo'lishi mumkin obunachilarimiz. Oq svetdagi Spark avtomashinam toza benzindan qo'yilmagan, propan metan qo'yilmagan. Mana aka chiroyli gapirdi, kim shuni ham Spark avtomashinasi qiziqsa, ustidan olib kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Oq svetdagi Nexia 2 avtomashinasi. Obunachilarimiz mana yuzlasi guvoh bo'lsa dehqon odamdan. 4 ta bo'lam mana yuzlasi guvoh bo'lsa yangi, diskada kapa to'qilgan avtomashinaga. Kim Nexia 2 so'ragan bo'lsa, obunachilarimiz mana Nexia 2 avtomashinasi. Salon qismini bir ko'rsatib o'tamiz obunachilarimiz. Mana ashkala chiroyli holatda turibdi. Mashina mana endi yuz taral chiqarilmagan. Audiosi mana qo'yilgan. Parvidalar chiroyli holatda mana ashkala chiroyli hammasi yurgan probega mana ko'rsatib o'tamiz obunachilarimiz. 44 ming. Audiosi o'ziniki. Lyuks kan sen avtomashina mana o'zlasi guvoh bo'lasizlar. Aka, mana shuncha nechib so'rayapsiz buni? 15 million so'rayapsiz. Yili necha? 2016 yil. Pozitsiya 1. Ekspert var. Ekspert var. Bozor qancha qilar ekan? 15 millionga telefon hisobini sizga berasizmi? Kelishamiz, ha? Variantlar qanday ekan bunga? Faqat naqd pul, moshin barter yo'q, ha? Faqat naqd dokumentlar qanday bo'ladi aka? Xohlaganiga qilib berasiz, ha? Telefon raqamingizni bering. 00193lik 00 1113. Ha? Ismingizni ham aytavering. Husn aka, telefon qilib, shu Nexia 2 ni ma'lumotni olishingiz mumkin. Aka, kraskasi qayerda bu? Qayerda yo'q. Ustun olib kelaversin bemalol, ha?
Stoyuz olup gelip benim şu avtomaşinin kartpaşıngız mümkün olup başlarımız. Ok süyütteki Nexia 2 avtomaşinası. Bir tom çıkarası, özün radine karaskası avtomaşinanı. Müzdazgı ok bulup sadakalar. Bana kobalt avtomaşinası yanabır, ok süyüttekisinden. Kızık olup başlarımız bilse bana ok süyüttek kobalt avtomaşina. Aka bunu yili neçe? 17 yana probeg qancha? Probeg 14 ming. 14 ming yurgan. Kraskasi qayerda bu? Kraska tozda. 4 ta bo'lgan yangi eski avtomashina kapalar to'qilgan kraska tozda 2017 yil avtomashinasi 14 ming yurganidan oq svetdagisida mana. Keyin o'tkalankalar qo'yilgan avtomashinaga 85 raqamdan 876 876 raqamdagisi. Kobalt avtomashinasi mana salon qismini ham bir ko'rsatib o'tamiz do'stlarimiz. Özdaz bana guvah bulası avtomasyonu ka. Yürgen prabekine özdaz guvah bulayına yana var. Ön termin 113, ön termin de gana. Boşunca çöreğine olattı. Salapalı tokalı, çiçek ol poliyle hammat özünü ki bana özü attırıp hiç sana kırtırma gən. Poliyle tasargen avtomasyonu ka. 2017 ön termin yürgen kobalda avtomasyonası. Aşkına hammat çöreğine tuttu olattı. Bir ton çıkırası yok. Stoya zor girip benim onu kalpışınız mümkün avtomasyonu ka. 4'te bulan yenge yüzler gibi okuduğunuzda ok suyu taksi, o telefon rakamı olalımız. Variantla bormuyor mu? Söyle bilip namazını sılayı çoraklı bir ama. Aka ne ismi söylüyorsun bana? 9000. 9000 söylüyorsunuz ha? Variantla ne ege bunya? Fakat nakit bulge. Pulun taşı veririz, motion partiyer? Bu ne oluyor? Telefon rakamımızı verin ege. 91 lik 331 4-5 4-5 ismi zahmet verin olma ki telefon kılıp şu kobaldağla tüylü malumat olsun ingiz mümkün barter bor avtomaşini vikip la şaka vikip an kulağımız ha bunu vikip gen boddılak 2017 yıldaki ön törmü yürgen kobalda avtomaşinası lüks kanser hamad işlerdi kobaldağla benim olsun avtomaşina kartlaş ingiz mümkün obunaslarımız